Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda xabarlar. Studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Tovlamachilikda gumon qilayotgan fuqaro Moskvada qo'lga olindi. Qorasuvda arxitektorlar ish tashlagandan keyin rahbari ishdan chetlatildi. Ularning bu harakatiga nima sabab bo'lgan? Jaloloboddagi yurak-qon tomir xirurgiyasi ilmiy markazi to'liq bitmagan binoda ishlayotgani uchun Ekotex inspeksiyasi faoliyatini to'xtatish bo'yicha ogohlantirish berdi. Jo'g'org'i Kengash raisi Latviyadagi kutubxonaga Manas epos to'plamini sovg'a qildi. Bishkekdagi xalqaro tibbiyot oliygohida tahsil olayotgan pokistonlik talabalar o'rtasidagi kelishmovchilik aloqasi bor 20 yoshdagi ikki talaba vaqtincha saqlash joyiga kiritildi. Ma'lumotga ko'ra, bugun 16 oktyabrda ikki talabaning ehtiyot chorasi qaralgan. Eslatib o'tsak, 14 oktyabrda Bishkekdagi xalqaro tibbiyot oliygohida o'qigan pokistonlik talabalar orasida fikr kelishmovchilik bo'lgan. O'sha vaqtdagi talabalarning kelishmovchiligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarga tarqagan. Unda ma'lum bo'lishicha, Pokistondan kelgan talabalar universitet yotoqxonasida yashashgan. Ikki talaba ikki qavatli karavotda o'rin talashib ketgan. Ular karavotning ikkinchi qavatini talashib bir-biriga bo'shatgisi kelmagan. Natijada bu urush janjalga sabab bo'lgan. Qirg'izistonda fuqarolarni aldab mulkiga ega bo'layotgan kishi Moskva shahrida qo'lga olindi. Gumondor oson yo'l bilan davlat orttirishni ko'zlab 2010-yili xususiy notarius bilan til biriktirib, turar joy egasining roziligisiz o'zi uy egasining imzosini qo'ygan. Shundan so'ng jinoiy yo'l bilan ko'chmas mulkni xususiylashtirib olgan. 2012-yili jinoyatchi ko'chmas mulkni bankka qo'yib 300 ming so'm miqdoridagi nasiyani o'z ayoli nomiga ro'yxatdan o'tkazgan. Keyin pullarni olib, o'z ehtiyojiga sarflab, bankka moddiy zarar keltirgan. Hozirda qidiruvdagi odam ma'lum bo'lib, uni jinoiy javobgarlikka tortish uchun Qirg'iziston Respublikasiga olib kelish bo'yicha masalalar hal qilindi. Bishkekda 5-qavatdan tushib ketgan bola kasalxonada vafot etdi. Bu xabarni Sog'liqni saqlash ministrligi tasdiqladi. Bola 16 oktyabrga o'tar kechasi Milliy gospitalda o'lgani aytildi. Bishkekning Qo'yonko'ziyev ko'chasidagi ko'p qavatli uyning 5-qavatidan qulaganda bosh miyasi jabrlanib, og'ir ahvolda kasalxonaga yetkazilgan. Tez yordam xizmati bolani o'smir deb shahardagi 3-bolalar kasalxonasiga olib borgan. Keyin uning talaba ekanligi aniqlanib, Milliy gospitalga o'tkazilib, shu yerda vafot etgan. Qorasuv rayon shahar qurish va arxitektura boshqarmasining 60 ga yaqin xodimi ish tashlashni davom ettirmoqda. Bugun muassasada xodimlar va rahbariyat yig'ini bo'lib o'tdi. Joriy yilning 21-iyunida yetakchilikning qo'pol munosabati va boshqarmadagi pul yig'ishga qarshi bo'lgan 52 xodim rayon davlat ma'muriyatiga va davlat qurilish agentligiga ariza bilan murojaat qilgan. Bu ariza 3 oy oralig'ida qaralib, bu vaqt oralig'ida Qorasuv rayon shahar qurish va arxitektura boshqarmasi rahbari Marat Sharipov vaqtincha ishdan chetlatilgan. Muassasa yuristi Mayrambek Baytoyevning ma'lumoti bo'yicha xodimlarning arizasi ko'rib chiqilib, xizmat tekshiruvi natijasida 14 oktyabrda qayta Marat Sharipov rahbarlikka kelgan. 2 kundan beri davom etayotgan ish tashlashdan so'ng Qorasuv rayon shahar qurish va arxitektura boshqarmasi rahbari Marat Sharipov 17 oktyabrdan boshlab o'z ixtiyori bilan ishdan ketadigan bo'ldi. Bu haqda u bugun jamoa bilan bo'lgan uchrashuvda aytdi. Qorasuv rayon shahar qurish va arxitektura boshqarmasida umumiy 80 ga yaqin xodim ishlaydi, 5 xodim ish tashlashga noto'g'ri munosabatda. Jalolobod shahridagi janubiy hudud yurak-qon tomir xirurgiyasi ilmiy markazi to'liq bitmagan binoda ishlayotgani sababli davlat Ekotex inspeksiyasi faoliyatini to'xtatish bo'yicha ogohlantirish berdi. Agar talab bajarilmasa, nazorat organi markazni sudga bermoqchi. Biroq shifokorlar o'lkaning janubiy hududidagi yurak-qon tomir kasalliklarini davolayotgan yagona davlat markazining ishini to'xtatmay, uni to'liq bitirib berish kerakligini ta'kidlashdi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Jalolobod shahridagi janubiy yurak-qon tomir xirurgiyasi ilmiy markazi 3 qavat binodan va bir qo'shimcha korpusdan iborat. O'tgan yili uning bir qavati mahalliy hukumat ko'magi bilan ta'mirdan o'tkazilgan. Joriy yilning 19-sentyabrida davlat Ekotex inspeksiyasi to'liq bitmagan binoda ishlashni taqiqlagan. O'sha bir oyning ichida o'sha chora ko'rgila debchi. O'sha bilan qo'shib kapitalli quruluv немесіне өткізілген, аларға да қат жөнөтөбүз деген. Эгер алар менен биргиликте кабыл алуусу өткөзүлсө, мамлекеттик кабыл алуу өткөзүлсө, ошондо гана иштетүүгө
мүмкүнчүлүгү бар деп эскертүү берип атат да. Davlat ekotexnik inspeksiyasining Suzoq rayon va Jalolobod shahar bo'yicha boshqarmasi rahbari Bekjan Sultong'aziyev barcha ishlar qonun doirasida bo'layotganini aytib, bularga to'xtaldi. Qirg'iz Respublikasының мыйзамдарына талаптарына лайық мамлекеттик кабыл алуудан өткөндөн кийин гана пайдаланыш керек болчу. Бирок тилекке каршы ал имарат мамлекеттик пайдалануудан өтө элек, себеби толук курулуш иштери бүтө элек проект боюнча. Эскертменин убактысы келгенден кийин 1 айга берилген. Убактысы келгенден кийин биз контролдук текшерүү кылабыз. Эгерде ишмерттүүлүгүн токтотпогон болсо, анда sot organlarına ötkөрүп беребиз материалдарды. Agar ekotexnik inspeksiya talablariga ko'ra markaz faoliyatini to'xtatadigan bo'lsa, bemorlar qiynalishi mumkin. Mazkur markazda davolanayotgan bemorlardan biri Qo'chqorbay Israilov hukumat tayyor binoni ta'mirlashga mablag' topa olmayotganini tanqid qildi. Eğer bir bol bo'lsa biz qaratilak, emne qaratilak. Qara to'lib bitirib, sovet tuzib, shart tuzib, ular jilulab, aparatı bilan yaxshilab ishlatib, daha gerek bo'lsa qo'shimchalab qo'yadi. Çoğunç gerek. Buni aylanalarda görtündür demetse bo'ladi. Janubiy hududdagi yurak qon tomir xirurgiyasining ilmiy markazi to'laqonli ta'mirdan o'tkazish uchun 71 million so'm mablag' zarur. Uni tibbiy uskunalar bilan ta'minlashga esa 72 million so'm kerak. Bizga 2018-yılı 3 million so'm qarajat bölüngen. Bölüngen akçaga tender ötüp, аны 2,5 millionga podrad ishxona utib olgandağı, oşul 2,5 million so'mduk ishni atqarıp koydu 2018-yılı. Al işke, lesiz sanın şahtaları büttü. Ana sırttan baya kanalizatsiya, su, taza su alıp girildi. Mazkur bino Qodirjon Botirovniki edi. U 2015-yili markazga o'tkazilgan. Bino to'liq bitkazilsa 100 dan ortiq bemorlarni qabul qila oladi. Ta'kidlab o'tsak, mazkur markazda har yili 3000 dan ortiq bemorlar davolanadi. Qirg'iziston Respublikasi Jo'g'org'i Kengashi raisi Dastanbek Jumabekov Latviya Respublikasining milliy kutubxonasiga Manas eposining Sayaqbay Qaralayev aytuvidagi to'plamini sovg'a qildi. Riga shahridagi taniqli kutubxonada dunyoning deyarli barcha davlatlaridan yig'ilgan 2 milliondan ortiq kitob saqlanadi. Dastanbek Jumabekov kutubxona jamoasi bilan bo'lgan uchrashuvda biz Qirg'izistondan Latviya o'quvchilarining ma'naviy boyligini oshiradigan qimmatbaho sovg'ani olib keldik. Manas eposi Qirg'iz xalqining bebaho merosi, faxri va tarixi. Bu qadimdan og'izdan og'izga o'tib saqlanib qolgan asar sizlarning kutubxonangiz fondini boyitib, obro'sini oshiradi deb o'ylayman, dedi. Latviya Milliy kutubxonasining ijroiy direktori Manas eposidan tashqari bizning kutubxonada buyuk yozuvchi Chingiz Aytmatov asarlari ham ko'p o'qiladi. Ayniqsa yoshlar Qirg'iz xalqining fe'l-atvori, urf-odati va madaniyatini Chingiz Aytmatovning Jamila, Birinchi muallim, Oqkema, Gulsara kabi asarlari orqali yaxshi bilishadi deb ta'kidladi. Eslatib o'tsak, Qirg'iziston Respublikasining Jo'g'org'i Kengashi raisi Dastanbek Jumabekov rahbarligidagi parlament delegatsiyasi Latviya va Litva respublikalariga rasmiy ish safari bilan borgan. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov kecha 15-oktyabrda Baku shahrida Turk tilli davlatlar hamkorlik kengashining 7-yig'iniga ishtiroki davomida Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an bilan uchrashdi. Uchrashuvda Sooronbay Jeenbekov Qirg'iziston uchun Turkiya qardosh va do'stlik munosabatidagi davlat ekanligini alohida ta'kidladi. Recep Tayyip Erdo'g'anning 2018-yili Qirg'izistonga bo'lgan rasmiy tashrifidan keyin o'zaro munosabatlar va davlat strukturalari o'rtasidagi turli darajadagi dialog faollashganini bildirdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an Sooronbay Jeenbekovni Qirg'iziston Respublikasini Turk kengashidagi muvaffaqiyatli raisligi bilan qutladi. Tomonlar yana bir marta birgalikdagi kun tartibining muhim yo'nalishlari bo'yicha ikki tomonlama hamkorlikni faollashtirishga va bu vaqtgacha erishilgan Qirg'iziston bilan Turkiya o'rtasidagi tovar almashishini 1 milliard AQSh dollarigacha yetkazish bo'yicha bajariladigan ishlarni kuchaytirishga tayyorligini bildirishdi. Yoshlarning mehnati o'lka uchun mana shunday shior bilan turli tarmoqning faollaridan iborat Qirg'iziston Yoshlar intimog'i jamoatchilik birlashmasi o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Yashovchilarning iltimosi bilan Gulbar qishlog'iga va shaharning Asranqulov ko'chasiga skameykalar qo'yilib, piyodalar uchun zinalar qurildi. Yana qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Navbatdagi lavhada bilib olasiz.
Asranqulov ko'chasining yashovchilari quvonchda, sababi ular yuradigan yo'l ta'mirlanib, dam olish uchun qulay bo'lgan skameykalar o'rnatildi. Yashovchilarning aytishicha, bu yer oldin chiqindi tashlovchi joyga aylanib, yo'l ekanligi bilinmay qolgan. Yosh bolalar ham o'ta olmas edi. Balдар o'ynaganda da jig'ilib, challar ketayotganda chalda kempir müdürlet bo'lchi. Ana mana Qirg'iziston yoshlari balдар intimog'i o'shalar kelib, shuni o'ngdab, hozir ham so'nim bo'lib qoldi. Shunday ishlarga biz abdan razıyız yoshlarga. Mazkur birlashmadan xabardor yashovchilar ularga murojaat qilishgan. Ta'mirlash ishlari esa oz vaqt ichida bitirildi. Birlashmaning O'shdagi yetakchisi O'rinbek Beshibayevning aytishicha, aholiga berilayotgan yordamni barchasini birlashma o'z hisobidan sarflaydi. Bu yerda hech qanday bizda bir sponsorimiz yo'q. Bardығы өз демилгеси көтөрүп, жана жаштар мамлекет мага эмне кылып берди эмес, мен мамлекет үчүн эмне кылып бердим деген ниетте ушул жерде жакшынакай ушул тепкичтердин ачылышында турабыз. Hududlarga o'rnatilayotgan o'tirgich bo'ladimi yoki qurilishmi, barchasiga mazkur muassasaning nomi qo'yiladi. Mana shunday tadbir 30 Adir qishloq hukumatida ham tashkil qilinib, aholiga qulay bo'lgan skameykalar o'rnatildi. U shu qishloq kengashining deputati Ramazan Abduayitov tashabbusi bilan amalga oshirilgan. Muna skameykalarni olib kelib, o'tirg'ichlarni ayılda qiyla yaxshi narsalarni olib kelishdi-da. Ishlar mayda bo'lganmen, buning manisi oyoq cho'g'da. Faqat shahar ichidagilar emas, shahardan chetdagi qishloqlar ham mana shunday quvonchdan bebahra qolishmadi. Ular yoshlarga o'z tilaklarini bildirishdi. Qilgan ishlari yegilik bersin, ekidinle baxtılıqlı bergen olsun. Bu yaşlar hazır bu dünyada emas, gelecekte o'sha ahiretinde de ishlayotgan yoshlar ekan. Rahmat. O'sh shahridagi 50-sonli Nishanov maktabidagi uzunligi 43, kengligi 24 metrni tashkil qilgan futbol maydonchasi sport ishqibozlariga o'z eshigini ochdi. Maktab o'quvchilari sharoiti yo'q joyda dars o'tishar edi. Plashadka ayoy yaxshi bo'ldi. Bu sport plashadka tushguncha bu yer angrab ele talab bo'lib jatdi-da. Har bir fuqaroning yuragida vatanparvarlik tuyg'usi bo'lsa, o'lka ravnaqi uchun hissa qo'sha oladi, deydi birlashma a'zolari. Har bir jarayon Qirg'iziston deb yurayotsan, mekandan hech narsani kutmasdan, qara mekani uchun kechina olsa-da o'z salim qo'shsa, anda men ishonim Qirg'iziston xudo qolsa uni debchi. Oldinda yana bir qancha ishlarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Qirg'iziston Yoshlar intimog'i jamoatchilik birlashmasi 2018-yilning 5-yanvarida tuzilib, 7 oblastning yoshlaridan iborat. Uning a'zolari turli tarmoq vakillari hisoblanadi. Xudoy ursa bundan naridagi yaxshi ilklarga жетет, ошого салым кошкон жаштар ушул жерден да чыксын. Britaniyalik tadqiqot kompaniyasi Markaziy Osiyodagi va Sharqiy Yevropaning rivojlangan davlatlaridagi eng yaxshi o'quv yurtlarining reytingini aniqladi. Ro'yxatga 350 oliy o'quv yurti kirgan. Ular akademik obro'si, ish beruvchining imidji, talabalar bilan o'qituvchilarning o'zaro munosabati kabi turli ko'rsatkichlar bo'yicha baholandi. Qirg'izistondan eng yaxshilari orasiga Markaziy Osiyodagi Amerika universiteti va Qirg'iz-Turk Manas universiteti kirdi. Amerika universiteti 163-o'rinni, Manas 190 o'rinni oldi. Reyting bo'yicha liderlikni Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti egalladi. Estoniya, Chexiya va Polsha birinchi o'ntalikda, Turkiya, Qozog'iston va Litvadagi oliy o'quv yurtlari esa top 20talikka kirdi. Do'stlik munosabatlarini mustahkamlash maqsadida shahardagi diniy yo'nalishda ta'lim olayotgan o'quvchilar o'rtasida futbol turniri o'tkazildi. Unga 7-sinfdan 9-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar qatnashdi. Madrasa yoshlarga hunar o'rgatish tomonlari ham qaralgan. Bunday tadbirlar bu vaqtgacha ham tez-tez o'tkazib kelinsa, joriy yilda yoshlar orasida birinchi marta tashkil qilinmoqda. Musobaqa maxsus loyiha asosida o'tib, respublika bo'yicha quloch yoymoqda. Hozirda Qirg'iziston bo'yicha 90 dan ortiq madrasa bo'lsa, 6000 dan ortiq bola madrasada bilim oladi. Din bo'yicha tahsil olishni istaganlarning barchasi shu madrasalarda o'qisa bo'ladi. Biroq hozirda 72 ta madrasaning hujjati va talablari bo'yicha standartga javob beradi. Ular yagona dastur bo'yicha ishlayotganini muftiyat bildirdi. Bugungi kunda respublika bo'yicha 1800 ta imom malaka oshirish uchun 2 haftalik maxsus o'quvdan o'tdi. Medresaga tegishli bo'lib qoldi. Андан сырткары ушул номинациянын 4 түрү менен дагы сыйланышты. Бул жерде ушул мыкты коргоочу, мыкты оюнчу,
мыкты дарбазачы degan nominatsiyalar bo'ldi, ularga da tatbiq bo'ldi da. Bugun intimaq muxbirlari tomonidan tayyorlangan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Tuningiz osida o'tsin, xayr omon bo'ling.